Olganu Nargiz 10 yil oldingi Nargiz sahnada ashuletdi. Menga o'xshatgan qizga ham katta rahmat. Mandan ham chiroyli etibdilar, chiroyli yarashibdi shu qizga shu klip qo'shiq. Lekin menda bitta anaqa kamchilik deb aytsa bo'ladi. Mana operator yigitlarimiz sirasi buni bilishadi. Men kameraga qarashdan uyalaman. O'sha institutga kirgan paytimda ham kameraga qarashdan uyalaman. Shuning uchun do sal egilibroq qarayman, ko'zim olib qochaman kameradan. Qatki qarasam ham mayli, kameraga qaramasam mayli deyman-da. A bu qizimiz o'sha narsani hazil bo'lgani uchun aniq qarashlamini ham sal o'xshatmadi desam. O'ziga yarashgan, bunga yarashgan juda ham.